Hürmetli vatandaş, bugün çislağı 2023 yıl 8. ayının 11. günü vatandaşım. Endi sizlarga haberning haber şekilde bir o'qib beraylik, anlanglar, bunu anlamasanlar bo'lmaydi. Vatandaş. Mazmundak eng qattiq ogohlantirish. Prezident Joe Biden Jungoni qarallik portlaydigan bomba deb atadi. Mavzuli xabar 8. ayning 10. kuni Dunyo gazetida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlanadi. Amerika Qo'shma Shtatlari haftaning 4. kuni payshanba, yana bir qatimliq saylam i'oni to'plash faoliyatida Prezident Joe Biden mundaq ko'rsatdi. Men Jungoning iqtisodiy masalasi bilan nopos aholi masalasidan ansirayman. Bu meseleler dünya bo'yicha ikinci iqtisod davlati deb ataladigan bu davlatni bütün dunyoga va rayonlarga tahdid, qarallik portlaydigan bombaga aylantirib qo'ydi. Prezident Joe Biden Utah shtatida mundaq ko'rsatdi. İqtisod taraqqiyotining astalab ketishi. İqtisod taraqqiyotining Jungoda astalab ketishi. Pensiya yoshiga yetib kelgan aholining emgak yoshiga yetib kelgan aholidan eshib ketishini, Jungoni eshib ketishi Jungoni ovorchilikqa elib keldi. Amerika Qo'shma Shtatlari Prezidenti Joe Biden yana mundaq ko'rsatdi. Jungo hozir eng yuqori holatda ishsizlik chekiga yetib keldi. Shunlashqa Jungo bir qator masalalarga yo'liqdi. Masala shu ediki, yovuz odamlar masalalarga yo'liqqanda yanalar yovuzligini qiladi. Gap qolishga kerak. Mesela yovuz odamlar masalalarga yo'liqqanda yanalar yovuzligini qiladi. Prezident Joe Biden'ın bu söz ibarələri Amerikanın birinci dərəcəlik geopolitikalik rəqabətçisi doğrusida e'lon qilgan kishini andishiga saladigan söz ibarələrdir. Amerika Qo'shma Shtatlari Prezidenti Joe Biden nozuk tampонli qizdinib bir tarafdan Jungoning iqtisodiy bu yerda vositalarga ve Janubiy dengizdagi harakatlariga tahdid selib, yana bir tarafdan Jungo rahbarlari bilan diplomatiya inoqligini ishga oshirib, ikki taraf munosabatining hong'i tushib ketishining oldini olmoqchi bo'lyapti. Amerika Qo'shma Shtatlari Prezidenti Joe Biden mundaq ko'rsatdi. Washington Jungo bilan qarshilashishga izlanmaydi. Lekin qarshi tarafdan Jungoning haddi harakatlariga yaqindan diqqat qiladi. Amerika Qo'shma Shtatlari Prezidenti Joe Biden Jungoning bir yo'l bir belbog' planini qarz berish va sirtmoq silish deb tasvirladi. Jungoning bir yo'l bir belbog' siyosatini, harakatini, iqtisodiy faoliyatini qarz berish va sirtmoq silish yoki bir tarafdan qarz berish, bir tarafdan sirtmoq silish deb atadi. Jungo buningga chunki buningga daxil bo'lgan har qaysi davlatlar alohida shartlarni qabul qilib, masalan Jungo hukumati qo'ygan shartlarni qabul qilib, ondan Jungodan mablag' dollar alalaydi. Şunu bunu bir yo'l bir belbog'ni ajoyib chiroyli tasvirlab hozir Prezident Joe Biden nima deydi? Qarz berish va sirtmoq silish. Bergan qarzni pulni sirtmoqqa aylantirib, qarzni olgan davlatlarning bo'yniga silish. Ajoyib chiroyli tasvirlabdi buni vatandosh. Esinizde bor, hurmatli vatandoshim, 20. asrning 80-yillarida Amerika Qo'shma Shtatlarining shu vaqtdagi prezidenti, marhum prezident Reagan
Rusya sabık Sovetlarni Yavuz imperiya degan edi. Mushu bir jumla so'z sabık Sovetlarning keyingi taqdirini belgilab qo'ydi vatandosh. Endi bu yil 6-oyning 25-kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden Xi Jinping mustabid dedi vatandosh. Bugun endi 8-oyning 9-kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining prezidenti Joe Biden Jungo qarallik bomba rayon doirasida hatta bütün dünya üçün aytganda Jungo partlash mümkün bo'lgan qarallik bomba. Hozir prezident Joe Biden eg'iz qilgan ikki masala nopos aholi masalasi. Nopos aholining tarkibi masalasi, qurilma masalasi. Mesela pensiyaga chiqish yeshi degandek. Ikkinchisi Jungoning iqtisodiy masalasi. Hozir Li Muyanning to'rbetida, ya'ni Tangliqlar televiziyasida deyildi-ki, hozir Rais Xi Jinping o'ziga yetib kelayotgan bu krizisni to'nib, buni e'tirof qilgan gap. Masalan, iqtisod sohasida krizisni e'tirof qilgan gap vatandosh. BDX'da shuni qaralmandi, buni bilgani olmaydi vatandosh. Demak, bu ish bugun endi bizning qo'yilgan savolimiz Prezident Reagan ayni chaqda sobiq Sovetlarni yovuz dedi. Bugun Prezident Joe Biden bu yil 6-oyning 25-kuni Junguni mustabid dedi. Bugun 8-oyning 9-kuni Jungo qarallik va xatarlik bomba butun dunyoga portlaydi, tahdid elib keladi. Mushu so'zda Prezident Joe Bidenning og'zidan chiqdi. Söz ibarlardan chiqdi vatandosh. Endi tunugin men nima degandim? Oldimizda hozir 9-oyda Indoneziyada ochiladigan Osiyo Sharq Janubiy Osiyo davlat boshliqlari yig'ini, 9-oyda Hindistonda ochiladigan 20 davlat boshliqlari yig'ini, 11-oyda Amerika Qo'shma Shtatlarining San Fransisko shahrida ochiladigan Okean yoki Hindiya Tinch okean iqtisodiy hamkorlik yig'ini. Mushu yig'inlar Jungoning Rais Xi Jinping keladigan, qatnashadigan bo'ldi dedik. Demak, Prezident Joe Biden tilga olganga yarasha sen qilgan ishing nima? Masalan, nimada yo'l qo'yding? Bu yerda Amerikaga yo'l qo'ydi, Jungoga yo'l qo'ydi, bu masala mavjud emas. Amerikadagi buyuklik xalqaro tartib. Dünya, Amerikaning ko'zi tutayotgani dunyo. Sende bundaq nazar yo'q. Sening maqsading dunyoga hukmronlik qilish. Shunga sen shu oraliqda bo'lgan aytilgan so'z iborlar bir qadam desam, bir masalada yo'l qo'yib baqa Jungolar. Masalan, Tibet masalasi, masalan Hong Kong masalasi, masalan Uyg'uriston masalasi, birisida yo'l qo'yib baqa. Xuddi tarixdagi Jungo kompartiyasining sekretari, marhum sekretari Xuyabong yo'l qo'ygandek bir yo'l qo'yib baqa. Dünya seni alqishlaydi. Jo'naxay. Shu vaqtda dunyo seni o'ziga qabul qila oladi, seni alqishlaydi. Bu yerda hech qanday gap yo'q. Seningda bir til, bir qil chaqliqda kam bo'lib ketmaydi, chunki bu masala sana tava masala emas. Buning haqqi va egisi va masala. Mayli Tibet, mayli Hong Kong, mayli Uyg'uriston egisi va egisinin haqqini egisiga qaytirib berish bu odam bolasi qiladigan ishda bu. Shundaqmi ya Jungoliq? Vaziyatni keskinlashtirishning hojati yo'q.